Narkotik moddalar inson miyasini zaharlab, uni odamlar qatoridan chiqishiga va murdalar qatoriga tezroq qo'shilishiga yordam berishini butun dunyo biladi. Ularning yaxshisi yo'q, bo'lmagan bo'lmaydi. Ammo ilk bora kashf qilinganda qaysidir kasallikni davolash uchun ishlatilgan bo'lishi mumkin. Hozirgi videorolikda millionlab insonlarni oramizdan olib ketgan va olib ketayotgan narkotik modda geroin to'g'risida hikoya qilamiz. Geroin so'zi tarjima qilinganda heros, geroy, ya'ni qahramon ma'nosini beradi. Geroin ilk bora 1898-yil Felix Hoffman tomonidan kashf qilingan bo'lib, hozirda ham dunyoga mashhur Bayer farmatsevtik kompaniyasi 1898-yil geroin nomi bilan yo'talga va uyqusizlikka qarshi dori vositasi sifatida sotuvga chiqaradi. 1913-yilgacha preparat juda ommalashib o'z natijasini bera boshlaydi va insonlarda o'ziga qaramlikni kuchaytiradi. Oqibatda bugungi kunda yiliga 40 milliard dollar sof foyda ko'radigan Bayer farmatsevtik kompaniyasi geroinni ishlab chiqarishni to'xtatadi. 1914-yil esa rasman narkotik moddalar safiga kiritiladi va qonuniy jihatdan taqiqlanadi. 1925-yildan 1930-yilgacha, ya'ni 5 yil davomida geroinni boshqa nomlar bilan yozib sotuvga chiqargan farmatsevtik kompaniyalar ham bo'lgan. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, mazkur 5 yil davomida noqonuniy savdoda 34 tonna geroin sotilgan. Shunga qaramay, olimlar uni to'laligicha o'rganishmagan va oqibatini to'liq tahlil qilishmagan. 1971-yilgacha Germaniya Federativ Respublikasining xohlagan dorixonasidan geroin sotib olish mumkin bo'lgan. Aniqrog'i yo'talga va uyqusizlikka qarshi dori vositasi sifatida aholiga ochiqchasiga sotilgan. 1990-yilga kelib esa jahonning qariyb barcha tashkilotlari tomonidan geroin narkotik modda hisoblanib, uni sotuvga va ishlab chiqaruvchilarga qarshi qonuniy choralar dunyo miqyosida tasdiqlangan.